Rossiyada bo'lib o'tayotgan Armiya 2017 xalqaro armiya o'yinlarida 6 mamlakat jamoalari orasida O'zbekiston razvedkachilari 2-o'rinda ketmoqda, deb xabar qilmoqda RIA Novosti. Musobaqaning bosh hakami Vladimir Marusin. Musobaqaning birinchi bosqich topshirig'i quyidagilardan iborat edi. Harbiylar Mi-8 samolyotidan o'rmon ichiga desant qilinib, asboblarsiz kerakli yo'nalishni aniqlash kerak va 15 kilometr masofaga marsh brosok qilib, ya'ni tez yurib yetib olishlar kerak edi. O'zbekiston jamoasining rahbari polkovnik Shuhrat Ikromovning aytishiga qaraganda, harbiylarga belgilangan topshiriqni bajarishdan tashqari, O'zbekiston tabiatiga o'xshamagan Sibir o'rmonlari sharoitiga ko'nikish qiyin bo'lgan. Armiya 2017 xalqaro o'yinlari doirasida bo'lib o'tayotgan a'lochi razvedkachilar bellashuvida O'zbekiston harbiylar jamoasi Armaniston, Belorussiya, Zimbabve, Qozog'iston, Xitoy va Rossiya jamoalari bilan bellashmoqda.